أشرف الخلق والمرسلين حبيبنا وشفيعنا وسندنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. قدرلي وطندشلر خرمتلي أتخلر أنخلر أكوك أباسنجلر وطنده يشيتكن سفرده مسافرده يشيتكن hurmatli millatdoshlar, barchalaringizni, barchalarimizni Alloh taolo o'zi ofiyatda, sihhat salomatlikda, o'ziga bo'lgan ibodat va zikrlarda tavfiq uzra yashashligimizni o'zi nasib qilsin. Haq subhanahu va taoloning ko'rsatmalariga amal qilib borishda inson xatolardan xoli emasligini ham eslab Alloh subhanahu va taolo bu insonga istig'for kabi ajoyib bir qurolni bergan. Alloh taolo Qur'oni Karimda payg'ambar alayhi salatu vasallamga modomiki siz ularni ichida bo'larkansiz va ular istig'for aytar ekanlar boshlariga umumiy balo kelmaydi degan. Bir ma'noda ichimizda payg'ambar alayhi salatu vasallamning ya'ni dunyo mezonidagi hayot o'laroq hozirgi kunda yo'qliklari bir balodan asrab Alloh taolo bizni asrab qolishligiga sabab ketib qolgan bo'lsa-da, ikkinchi sabab oramizda mavjud. Bu nima? Va hum mustagfirun, ular istig'for aytishlari kerak. Istig'for aytarkanmiz birodarlar, har doim yaxshilikni tepasida bo'lamiz. Istig'forni ma'nosi to'g'risida ko'p bahs qilish mumkin. Istig'for o'zi nima? Faqat tilni o'zida aytib yuriladigan narsami? Istig'forni agar shartlari ya'ni joyiga keltirilsa, uni dunyo hayotidagi manfaatlari nimadan iborat? Oxiratda buni manfaatlari nimadan iborat? Ko'p bahs qilingan. Adashmasam, Nuh alayhi salatu vassalomga Alloh taolo aytadiki: A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursidis samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara al-aya. Mana shu oyat kalimada Alloh taolo Nuhga qavmlari uchun istig'for aytishlarini buyurgan. Qavmlari uchun istig'for aytishni buyurgan. Ya'ni ayting. Faqultu ya'ni Nuh aytibdilar Alloh taologa: "Ya Rabbi, faqultu man aytdim istagfiru robbakum." Qavmlariga, robbilariga istig'for aytinglar. Innahu kana ghaffara. Birinchi foydasi. Istig'for aytsanglar, albatta robbinglar gunohlarni kechiruvchi zot. G'affor zot. Faqultu astaghfiru robbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaykum midrara. Osmondan sizlarga serob yomg'irlarni yuboradi. Yog'diradi, bulutlarni yuboradi. Yursilis samaa'a 'alaykum midrara. Va yumdidukum bi amwalin va banin. Mol dunyoyilaridan madad berib qo'yadi, farzand bola chaqalaringizdan madad berib qo'yadi, ya'ni ko'paytirib qo'yadi.
وَيَجْعَلَّكُمْ جَنَّاتِ Bağ orağlarını sizlerle kılıp beredi. وَيَجْعَلَّكُمْ اَنْهَارَا Sizlerini, anharlarınızını serap mülkülçülük kılıp koyadı, deydi. Mana şu ayeti kerimede Nuh aleyhissalatu vesselamın zikirleri peygamberge bergen Allah'ın talimatıdan kip çıkan hulasıga kure istiğfarının bir kanca faydaları çıktı. İstiğfiru rabbakum. Birinci tevhid. İstiğfarını Allah'a kılmadı. Rabbinlerge, parvardigarilerge istiğfar kılıyorlar. Tevhid zahir oldu. İnnehu kâne gaffara. Allah Ta'ala günahlarını keçiruvchi zot. Günahlarımız keçirilse ne kadar âlâ. Yani biz günahtan hali insanlar bas biz. Günahlarımız keçirildi. İnnehu kâne gaffara. Yursilis sema'a aleykum midrara. Osmondan bizlerge Allah Ta'ala sirop yağmurlarını yağdıradı. Rahmet yağmurlarını yağdıradı. İstiğfar bo'lsa. Ve yumdidkum bi emval, malı dünyalarımızı serap kıp koyadı. Ve benin, farzant bala çakalarımızı serap kıp koyadı. Ve yecellekum cennet, bağırağlarımızı yaşnatıp koyadı. Ve yecellekum enhara, enharlarımızı mülkül kılıp koyadı. Karayın 6'da 7'de yakın faydasını zahiren kıska kılıp sana götürdü. Ne bu için istiğfar hakkında gepke kiriştim buralarla? Her daim istiğfarga muhtaçmız, bugüngiden köre muhtaçlığa bulmasak gerek. Çünkü bütün dünyanın ahvalını, seviyesini, batıp durgen batkağını korup durup biz dostlar. Köp tekrarla gelmen, köp etken ben, biz ne millet, biz ne halkımız, o şey özüden revajlengellik statüsünü yasagen davlatlarga havas kımastan, qiyinchiligini, mashaqqatini, muammoyu quvonchlarini shu xalqni ichida, shu xalq bilan birga qaynab yashayotgan xalqimiz boshqa millatlar uchun umid. Biz shunaqa maqomda misodirga kunda birodarlar. Biz istig'for aytishimiz kerak va ishimizni to'g'rilashimiz kerak. Juda ko'p manzillar, juda ko'p joylarda inson zotini qirilish, ya'ni planlari orqasidan ketishyapti. İnsan zatını kırış, yok kırış. Koronavirüs kökşegen, terör taşkilatlarını kollab kuvvetleş, söz erkinliği bahanası da davlatlarını tönteriş, speed keselliği dostlar. Cüdük hepte gabbar da bazı yani tahlilçilerine içi bu içi kastan tarkatılar. Speed virüsü maymundan çıkan. Maymundan alıp insanlarga injekta qilingan, yani tarqatilgan degan Afrika tomonlaridan paydo bo'lgan, shuni tarqatishligini aytishgan. Narkomaniya boshqa nomlar bilan, masalan, parashok qilib olib kirib, xalqlarni ichida o'sha parashok desa, formulasini o'zgartirib, inson iste'moli uchun emas deb yozib qo'ysa, olib kirish mumkin. Shunaqangi yo'llarni qilib olib kirishib, yoshlarimizni halokatga tortishyapti. Gender tengligi bahonasi da erkak bilan ayol teppa teng deb ayollarni ezishyapti, ularga zulm qilishyapti. Farzand ko'rishlikni ularga og'ir yuk deb o'rgatishyapti. Farzand ko'rmagan millatning kelajagi bo'ladimi, birodarlar? Farzand ko'rishlik yuk deb onalarimiz tushunganda biz dunyoga kelmas edik-ku. Farzandni boqolmaysan deb qisqartirish. Bular hammasi sun'iy shaklda millatlarni inqirozi uchun tashlangan qadamlar, rejalar bular. Va hozirgi kunda dolzarb bo'lib turgan mavzulardan biri LGBT. LGBT urchigan mamlakatlarda kelajak yo'q. Rasman uni, ya'ni qonuniy qabul qilgan davlatlarning kelajagi yo'q, ya'ni ularning ichida bu qonunlarni tashkil qilgan osonli o'sha o'zini mumtoz degan millat vakillari qolganlarni qirishni xohlashadi. Masalan, yahudiylarni diniga ko'ra farzanddan saqlanish gunohi kabira hisoblanadi. Yahudiylarning shunaqangi diniy fiqhi bor. Amerikada, Yevropada yashayotgan odamlar o'sha toifadagi yahudiylarni mahallasida bo'lsa ko'radi. Bitta yahudiy ayol 10 ta, 15 ta, 20 tagacha tug'adi, sudrab olib yuraveradi bolasini. Saqlanish mumkin emas ularda. Nimaga? Millatni
kelajagini saqlab qolish uchun ko'proq farzand tug'ilish kerak deydi ular. Lekin nimagadir boshqa millatlarni, xususan musulmon mamlakatlarni, undan ham rivojlanishga endi qadam qo'yayotgan va iste'molchilik ruhidan chiqib, ya'ni ishlab chiqarish quvvatini qo'lga kiritmoqchi bo'layotgan mamlakatlarda farzand ko'paymasligini sun'iy shaklda ta'minlashyapti. Dorilar, GMO'lar, har turli narsalar bilan millatni mana shunaqangi aldashyapti. O'shaning uchun do'stlar, istig'forga muhtojmiz. Istig'fori faqat tilda aytiladimi? Tilda aytish uchinchi etap birodarlar. Istig'for biz xatolarimizdan dars chiqarib, ularni qaytadan takrorlamaslik ahdini berib, Allohga va'da berib va tilimizda har doim istig'for bo'lish kerak. Astagfirulloh va atubu ilay. Oson. Tilingizda aytib yursangiz, qalbingizga o'rnashsa, sekin-sekin hayotga ham tatbiqi bo'ladi. Qadimdagi bir hodisa bilan zamonamizda bo'lgan bir hodisani taqqoslab bir misol keltiraman. Bo'lgan hodisalar bular. Imom Ahmad ibn Hanbal Bag'dodda adashmasam Abu Yusuf rahimahullohni halqalarda dars olganlar. Dars olgani borib yurgan, qatnab yurgan paytlarida ham o'zi u kishini obro'lari, ya'ni nomlari o'zlaridan oldin yurardi. Ko'pchilik u kishining nomini eshitgan, o'zini ko'rmagan, lekin juda ahli ilm deb tan olinardi. Mu'tazilalar bilan bo'lgan bahslarida ularni yirtishlatgan inson Imom Ahmad ibn Hanbal. Bir kuni u kishi keldilar, kechroq darsdan xutbadan chiqdilar, dars tugagandan keyin uyga qaytishlik yo'lida tunashlik uchun bir novvoyxonaga kirdilar. Novvoyxonaning yotar joyi bor ekan, o'sha joyga kirib dam olishlikka ruxsat so'radilar, novvoy ruxsat berdi. Endi u paytlarda televizor yo'q, Facebook yo'q, bir-birini tanimaydi. Imom Ahmadni bilmaydi nonvoy. Nomini eshitgan, o'zini bilmaydi. Imom Ahmad yotdilar, nonvoylar birodarlar. Men o'zim ham nonvoyga shogird tushganman. Onam xursand qilib, ya'ni yuzlari kulsin deb non qilardim o'zim. Onam kesilib nonlarni yopib qo'yardim. Nonvoy lik yaxshi zo'r kasb. O'zi qo'l mehnati bilan qilingan, peshona teri bilan topilgan rizqdan ko'ra pokiza rizq yo'q. Eng zo'r kasblardan biri nonvoy. Agar yer yuzida avliyolar sirasida ro'yxatida 10 talikda kimlar bor desiz, albatta shu 10 talikda nonvoylar bo'ladi. Nimaga? Ular har doim tahajjudga turadi. Xamirni vohlaroq qilib qo'yish kerak, bomdoddan keyin non chiqarish kerak. Tahajjudda Imom Ahmad tursalar, nonvoy xamir qoryapti. Namoz o'qimayapti, xamir qoryapti. Lekin og'zidan istig'for tushmayapti. Astagfirulloh va atubu ilay. La havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim. Astagfirulloh va atubu ilay. Mana shu zikrni to'xtatmay zikr qilyapti. Imom Ahmad rahimahulloh namozni o'qib bo'lgandan keyin nonvoydan so'radilar. Tilingizdan istig'for tushmas ekan, istig'forni foydalarini ko'rganmisiz hayotda, desa nonvoy, ha ko'rganman. Nimaiki duo qilsam ijobat bo'lgan, shu istig'for sabab bo'lsa kerak. Nima so'rasam ijobat bo'lgan, faqat bitta duoim ijobat emas. Deganda, qaysi duoingiz ijobat emas deb Imom Ahmad so'raganlar. So'rasalar nonvoy aytganki, birdan bir orzuim Imom Ahmad ibn Hanbal bilan ko'rishish. Shu orzuim hali ushalmadi. Lekin boshqa hamma duolarim ijobat hayotda ko'rdim dedilar. Imom Ahmad ibn Hanbalning ko'zlaridan dur-dur yosh to'kilgan ekan. Aytgan ekanlarki, "Hey nonvoy, seni bu duoing ham ijobat." Qanday ijobat desa, o'sha g'arib, o'sha miskin, o'sha bechora Imom Ahmad ibn Hanbal men bo'laman degan ekanlar. Tarixda bu manoqiblarda keladi. Istig'for foydalaridan biri birodarlar bu. Bu endi yaqinda bo'lgan hodisa bor. Pokistonlik bir Ilhan Selim degan bir doktorning hodisasi bor. Ilhan Selim degan doktor juda ham mutaxassis, yurak operatsiyalari bo'yicha dunyoda sanoqli doktorlardan. Nomida agar adashgan bo'lishi mumkin shu odam.
nomi muhimmas, ya'ni doktor. Bu odamni Amerikaga katta bir ilmiy konferensiyaga nutq so'zlash uchun chaqirishadi. Taklifnoma keladi, samolyotga o'tiradi, uchadi. Masalan, deylik, Amerikaning qaysidir shahrida konferensiya bo'ladi, samolyot o'sha shaharga qo'nish kerak. Samolyot uchganda yuqorida chaqmoq chaqib, qanaqadir samolyotga oriza bo'lib, samolyot qo'nishga majbur bo'lib qoladi boshqa shaharga. Konferensiya bo'ladigan shahar bilan bu qo'ngan shaharni orasi 600 km. Keyingi samolyot o'tdan uchib, yana yurish mumkin bo'lgan samolyotga 12 soat bor. 12 soat. Konferensiya 5 soatdan keyin bo'ladi. Samolyotni kutaman desa, konferensiyadan qoladi. Aeroportga kelib, nima qilaman endi? Men konferensiyada muhim meni nutqim bor, desa, endi bitta yo'li bor, nima? Mashina gaplashasiz, mashinada borasiz. Ko'chaga chiqadi, taksi gaplashadi, mashinani haydatadi. 4 soat, 5 soat boring, 6 soatda yetib borasiz. Taxminan endi konferensiyaga yetib borish muddati taxminan bor. Yo'lda ketayotganda mashinani motori ustuk berib yuboradi. Ya'ni shunaqa bir cho'l, shunaqa bir Kasablankada mashina problemaga uchraydi. Endi bu doktor dod deydi. Nima bo'lyapti menga deydi. Iloji yo'q, endi charchagan, samolyotda uchgan, mashinada yurgan. Qarasa bir uy. Kirsa bir onaxon. Shu ozgina dam olay endi shu yerda. Telefon bo'lsa gaplashib olay. Bizni qishloqda telefon yo'q. Antenna yo'q bizni qishloqda. Hech kim bilan gaplasha olmaysan. Endi bo'lar ish bo'ldi deb kirib onaxonni ko'rsatgan joyida yotadi. Qarab onaxonga. Onaxon istig'for aytarkanlar. Astagfirulloh va atubu ilay. Astagfirulloh va atubu ilay. Professor onaxonga qarab, ona istig'fori ko'p aytarkansiz. Natijasini, shuni ya'ni samarasini ko'rganmisiz? Dedi, ko'rganman juda ko'p. Faqat bitta duoyim ijobat bo'lmadi. Meni qizim bor, mana, falaj bo'lib yotibdi. 15 yildan beri. Bu bechora qizimni yuragida muammosi bor. Bu qizimni yer yuzida faqat bir dona doktor operatsiya qila olar ekan. Ilhon Selim degan. Endi meni pulim yo'q, hech narsam yo'q. Allohga duo qilaman xolos, shu odamga Alloh meni uchrattirsa-da, shu qizimni operatsiya qildirsa. Deganda Ilhom Salimning ko'zlaridan dur-dur yosh to'kilarmish. Ey ona. Samolyot osmondagi samolyotni chaqmoq bilan yerga qo'ndirgan. Man mingan mashinani motoriga sutuk berdirgan seni duoyingda axir. O'sha ilhom manman. Seni oldinga keltiryapti istig'foring sababidan. Men qizikini operatsiya qilgan, tuzatgan shu hodisa hikoya bor. Istig'fori foydalari bunga o'xshagan, ya'ni dunyodagi ba'zi muammolarni yechimi qilgan duoyingizning ijobati uchun muhimda. Undan tashqari do'stlar, xalq, millatlar o'rtasida bo'layotgan zulmlar, shunga o'xshagan hodisalardagi muammolarni yechimiga ham istig'for kerak. Millat o'laroq yelkadosh turishimiz kerak. Biz mustaqil bo'lganimizda doim aytaman do'stlar, mustaqil bo'lganimizda orqaga yurmaganmiz, oldinga qarab yurganmiz. Masalan, mustaqillik paytlarida ko'p aytganman, siyosiy aktiv oilalarning ichida katta bo'lganman men. Siyosat masalasida o'ta aktiv oila bo'lgan bizning oilamiz, amakilarim hammasi deyarli erkchi bo'lgan. Mashinaqangi mitinglar, saylovlar, mashinaqa hodisalarning ichida katta bo'lganmiz. Va xohlaymizmi, yo'qmi, O'zbekiston tarixida mustaqillik mavzusida Islom Abdug'aniyevich Karimov birinchi prezident sifatida qoldi tarixda. Bu odamni yoqtirgan, yoqtirmagan ko'p jihatlari odamlarning ichida, ya'ni turli
guruhlar bor da, lekin yoqtiramizmi, yo'qmi, tariximiz bizni. Ijobiy tomonlari bo'lganmi desa, bo'lgan, ijobiy tomonlari bo'lgan. Mustaqil bo'lganimizdan keyin musulmonlarga o'zbek xalqini dini diyonatiga qo'ldan kelgancha xizmat qilishlikka bel bog'lagan. Uni siyosiy qarashlarida, e'tiqodida, qalbida nima borligini bilmayman men. U hisob kitob Allohniki. Lekin zohiriga ko'ra masjidlar ochilishi, madrasalar ishga tushishligi, umra, haj ziyoratlarini yo'lga qo'yilishligi, hayit namozlarini bayram, davlat miqyosida bayram deb e'lon qilinishligi o'sha paytdagi ishlarning ya'ni jasorat bilan qilish kerak bo'lgan ishlar edi. Chunki Gorbachev bu siyosatni boshlaganda putchi bo'lgan, to'ntarish bo'lgan. Gorbachevga qarshi yana SSRga qaytamiz, SSRni tiklaymiz degan harakat bo'lgan, keyin Yeltsin borib ularni to'xtatgan. O'sha oralig'ida masalan O'zbekiston ham SSR doirasida bo'lgan avval, agar SSRga qaytib ketib qoladigan bo'lsak, mustaqillik haqida kim gapirgan bo'lsa qatag'on bo'lish kerak edi. Din haqida kim gapirgan bo'lsa uni podvallarda ya'ni suyagini sindirishardi. Abdulla Qodiriylarni, cho'lponlarni, fitratlarni nima qatag'on bilan ezishgan bo'lsa, mustaqillik haqida, din haqida kim o'sha davrlarda gapirgan bo'lsa, to'ntarishdan keyin ularni shunaqangi azob kutib turgan edi. Mana bu risklarni bo'yniga olib, Karimov o'sha paytlarda bu masalalarga ijobiy ma'noda yondoshgan. Bu gaplar Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni o'zlarini e'tiroflari. Men aytib berganman avvalo. Endi qattiq keskin bo'lgan muomala davrlarga qarasangiz, u odamni keskinligi, boshqa siyosiy harakatlardagi O'zbekistonda o'sha tarixi, bu bizni tariximiz, birodarlar. Yoqtiramizmi, yo'qmi, bilib qo'yishimiz kerak. Uni oqlamayman men. Keskin, qattiq muomala qilish. Shu bilan birga u odamni keskin muomala qilishlikka majburlagan toifalar ham bor bizni ichimizda. Hozir yana bosh ko'tarib, o'zidan nima yasayapti? Hizb-ut Tahrir degan jamoa. Avvalam aytdim, Hizb-ut Tahrirni jamoasi ikkiga bo'linadi. Bir qismi bor, samimiy yigitlar ular, samimiy qizlar. Ular iymon e'tiqodi bilan yashashga, iymon e'tiqodini boshqa hech narsaga alishmaslikka samimiy shaklda ishongan odamlar. Va bularning kamchiligi bilim sayozligida, aqliy tajribaning kamligida. Va mana shu tajriba kamligi uchun Hizb-ut Tahrirning ikkinchi guruhi bor. Ust guruhi bular. Hujraning tepasidagilar. Bu xoin bular. Masalan, Mahmudga o'xshagan xoin, o'zini sotgan, o'zini nomusini sotib yuborgan, onasini sotgan odamlar Mahmudlar. Mana shu Mahmudga o'xshagan xoinlar ichkaridagi bu samimiy yoshlarimizni boshini aylantirgan, soddaligidan foydalanib, ularning e'tiqodidan, ularning diyonatidan foydalanib, suiiste'mol qilib ishonchini bularni o'zini guruhga tortgan va ularni boshqarishgan. To'g'ri ketayotgan, yumshoq ketayotgan, ateizmdan qutulib, ateizm burchaklari hammasi yopilib, hamma joyda iymon e'tiqod haqida yangi qadamlar boshlanganda Hizbiy kirib olib sabotaj qilgan. Sabotaj bilasizlar, bor mavzuni yo'qqa chiqarishga urinish. Gap to'g'ri bo'laveradi, Alloh akbar deyishi mumkin, lekin Alloh akbar deb boshqa odamga quloqlik qilayotgan bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Alloh akbar kalimasi har doim ya'ni zikr o'laroq ma'nosi ulug'da, lekin bir jamoa bo'lib dushmandan yashirinib turgan bo'lsak g'orda. Masalan, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan birga Savr g'orida yashirinib turibdilar. Faras qiling. Dushmanlar bostirib keldi, qidirib keldi izdan. G'orga yaqinlashganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Allohu akbar deb qichqirsalar nima bo'ladi? Ha? Nima bo'ladi? Zo'r gap gapirgan bo'ladi, lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning berkingan joylarini bildirib qo'ygan bo'ladi dushmanga. Hizb-ut Tahrir mana shu uslubni qildi, qilyapti, yana ham qilmoqchi. Men xursand bo'lganim, xalqimizni 90%dan oshig'i bularning xila, makr, nayranglarini allaqachon bilib bo'ldi, tushunib bo'ldi bularning kimligini. Bular din
nomini xalqimiz ichida suiiste'mol qilib o'zining siyosatini rivojlantirish uchun harakatdagi odamlar. Ilmiy faoliyat yo'q, kitob yozish yo'q, ta'lim yo'q. Masjid, madrasa, maktab bunaqa urinishlar yo'q. Faqat shu miting qilganligini qahramonlik. Qaysidir hukumatga borib turib, elchixonasiga kirib turib, bir kimnidir ustidan ariza yozganligini aytish qahramonlik deyiladi. Mana bular o'sha O'zbekiston siyosatidagi yumshoq va bag'rikeng davom etayotgan siyosatni qattiqlashishligiga sabab bo'ldi. Yana qaytib aytaman, har doim bir tomonni gapirasiz degan ba'zi odamlarga. Yo'q, bir tomon gapirayotganim yo'q. Qattiqlashgan tomonni ham ayblayapman men. Qattiqlashmaslik kerak. O'tirib diplomatik dialog qilish kerak degan tarafdoriman har doim. Ko'rdinglar, dialog imkoniyatimiz bo'lganda hizbiylarga sichqonning ini 1000 tanga bo'lib ketganligini ko'rdinglar. Ilm yo'q ularda. Xalqimizga bularni kimligini tushuntirib qo'ysak bo'ldi. Xalq bulardan o'zi ogoh bo'lib davom etaveradi. Lekin bu joyda qarz ikki qo'ldan chiqqan edi. Siyosat qattiqlashishiga qasddan mana shu Hizb ut-Tahrir jamoasi 99'da qilingan portlashlar salafiy radikal jamoalarni o'zlari, ya'ni xalq nomidan biz haq gapiryapmiz, xalq bizni orqamizda degan yolg'on tashabbus bilan qilgan ishlari sabab bo'lgan. Har doim xalq nomidan gapirgan odamni orqasida xalq bo'lmaydi, do'stlar. Orqasida xalq bo'lsa, xalq uni qo'llab-quvvatlashi kerak. Xalq qo'llab-quvvatlamayapti-da, lekin xalqning nomidan gapiryapti. Kim bu? Xalqning dardini suiiste'mol qiladiganlar. O'sha dardni go'yoki egasi bo'lib olib, xalq unga imkoniyat bermagan, yetki bermagan chiqib gapirayotgan odamlar. Bular bir tinga qimmat odamlar. Hizb ut-Tahrirni Mahmudga o'xshagan binomuslari bir tinga qimmat odamlar. Yana O'zbekiston siyosatida ikkinchi etap. 2016-yilda yangi saylovlar, Shavkat Mirziyoyev prezident bo'ldi va O'zbekistondagi islohotlar yana ko'zni quvontiradigan darajada bo'ldi. Ko'zimiz shu darajada quvondiki, madrasalar yangi ochildi, imomlar e'tiborga olindi, imomlarga "Men sizlar bilan birgaman" dedi prezident. Siyosat juda go'zal davom etyapti. Davom etyapti hozir ham. Buni ham sabotaj qilish uchun harakatlar to'xtagani yo'q. Qora ro'yxatdagi hamma ozod qilindi. Biz din suhbatlarimizni butun O'zbekiston hududlariga borib qildik. Ochiq suhbatlar. Jonlini yoqib qo'ydim, ko'rdinglar o'sha paytlarda. Jonli muloqotni yoqib qo'yaman. Butun xalq bilan suhbat qilamiz. Savol-javoblarda umuman senzura yo'q. Ko'rdinglar? Ha. Xalqimizga manfaat bo'ldimi? Bo'ldi. Buni siyosat ta'minlab berdimi? Berdi. O'zbekistonga kelsak, ko'chalarda qon oqizamiz degan, qo'liga qurol ko'tarib, qaysidir tashkilotlarga orqa qilib, ulardan qurol olib o'zini ota-onasini otmoqchi bo'lgan odamlarni, xotinini, bolalarini dushman qo'lida qolib ketgan kapalarda, alxolda qolib ketgan odamlarni O'zbekiston hukumati 5 ta mehr operatsiyasi bilan olib kelib, pasport berib, joy bilan ta'minlab, ish bilan ta'minladi. Bu anu sabotaj qiluvchi tashkilotlarni ya'ni jonini chiqarib yubordi. Nima qilishni bilmay qoldi ular. Mana shu hodisalarni ichida yana Hizb ut-Tahrir jamoasi chiqib, eski sabotajni yangi avlod ichida amalga oshirish rejasini qilyapti. Yana ya? Yana aldanishimiz kerakmi shularga? Ya aldanadiganlar yo'q inshaalloh. Endi kam juda ham yoshlar aldansa aldanyapti-da, ularni ko'zini ochishimiz kerak. Ochyapmiz alhamdulillah. Shuning uchun do'stlar, istig'for insonni zehnini ham tozalaydi. Inson istig'for aytsa, Alloh taolo uning gunohlarini kechirsa,
haq bilan botilni ajrata oladigan tamiz beradi unga. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Va man yattaqillaha yaj'al lahu furqonan" degan. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga furqon beradi. Furqon degani haq bilan botilni ajrata oladigan zihin, farosat beradi. Saviya beradi. Saviya muhim birodarlar. Saviya muhim. Men har doim shu muxolifat haqida gap ketganda aytaman. Muxolifatman degan, masalan, Shvetsiyada o'tirib olgan, boshqa joyda o'tirib olganlarni ko'rsangiz, 90% ning savodi 0. Muxolifatman deydi. Savod 0. Savodsiz odamlar. Haq bilan botilni ajrata olmaydi. Ana shu Hizb ut-Tahrir jamoasini qilayotgan jinoiy faoliyatlarini oshkor qilar ekanmiz, fosh qilar ekanmiz, nima qildik? Ularni rejalarini buzib qo'ydik, o'yinlarini buzib qo'ydik. Natijada nima bo'ldi? Eltuz, Qudrat Bobojon degan ani u qo'shtirno ichidagi yumshoq va o'shani nima ekan oti? Xudoy nazar degan bechora o'ta farosatsiz chol ekan shu bor-u. Farosat menimcha tarqatilayotganda u yurgan anu jizpis pishirib. Keyin farosat tugagan, borsa qolmagan. Shunday yuribdi ko'chada bechora. Keyin anu yana bittasi bor edi-yu, oti nima edi uni? Yonda yurgan anu shapkalik, oq shapka. Bechora Galiboy parvar. Meni bloklab qo'yibdi. Bular mana shu masalalarda ular xohlayotgan mana Hizb ut-Tahrirning orqasida kim turibdi? Mana Hizb ut-Tahrirning rejalarini buzib qo'yganligim uchun orqasidagi, ya'ni tasmani ushlagan odamlar chiqib kelyapti. Bularni ham tasmasi kimnidir qo'lida. Bular ham o'sha it maqomidagi odamlar. Bular chiqib kelib aytayaptiki, nimaga Shvetsiyadagi 10 mingta aholini haqorat qilyapti Abror deydi. Abror Muxtor Aliyni Shvetsiyadagi 10 mingdan oshiq muhojirlarni haqorat qilganligini keltirib berish kerak bular. Uni keltira olmaydi, chunki Abror unaqa emas. Abrorda unaqangi xalqni ummatdan haqorat qilish saviyasizligi yo'q. Ular o'zlari tushunib olib, ya'ni ma'lum bir guruh haqidagi gapni biz xalqning nomidan gapiryapmiz deb xalqqa yuklamoqchi. Ya'ni xalqni menga qayramoqchi, gijgijlamoqchi. Xalqni menga gijgijlab, mana Abror Shvetsiyadagi 10 mingdan oshiq xalqni Galiboy deyapti deydi. Yo'q. Xudoy nazar, seni aytyapman. Sen Galiboy parvarsan. Keyin yoningda turgan anu Abijindi bor-u, maska soqol. O'sha Galiboy parvar, sen ikkala o'ying. I o'sha Qudrat bobojon. Uchchaloving haqida gap ketyapti. Va Hizb ut-Tahrir haqida aytilgan gapni ya'ni sen orqasidan chiqib turib o'zingcha siyosat yasamoqchisan. Bularni savodsiz ekanligini aytsak, ba'zilar savodi bor bu odamlarni anaqa manaqa deydi-da. Mana kecha bitta video qilibdi. Kecha qo'yganmi, qachon qo'ygan buni? 12 soat, 13 soat bo'pti qo'yganiga. Cholni basharasini qaranglar. Endi yozgan gapini o'qinglar. O'zi nechta 2 dona jumla yozgan. Teskari ko'rsatyapti, sizlarga o'qib beraman. Qaranglar. Video lavhalar gapiradi degan. Bitta jumlada bitta xato. Lavhalar degan. Qattiq bo'lmaydi, yumshoq bo'ladi. Abrordan ixti et buling. Ikkinchi jumlasi. Abrordan ixti et. Yo ye, ixti yet. Ixti yet buling deb yozgan. Basharani qaranglar. Uzun rosa aqlli ko'rsatishga urinadigan to'poyla bo'ladi-yu. Bashara ahvoli qaranglar. Ahvolga yozgan 2 dona jumla yozgan. 2 dona jumlada 1 2 3 4 5 ta xato.
İki tane cümle, beş de hata. Kim bitti özünü tanıştırgen? Tanıştırış karayın. Min. Şimdi sizlere muhtesar kılıp, umumi manada çüntür bir adam. Bu adamlardaki seviye kirliliği, bu adamlardaki kalbini buzulgenliğini akıbeti, namus kıladigenler seni gapirip faxrlanadigan makamga tushirib qo'yadi. O'zi gapirish namus u, lekin faxrlanadi. Men ustimdan bular shikoyat qilib elchixonaga borib, mana mening shved fuqaroligim, Shvetsiya fuqarosimanman deyapti. Qudrat bobojon nima deyapti? Abror Muxtor Aliyning gomofobiya haqidagi chiqishlari Shvetsiyada yashayotgan 10 mingdan ortiq vatandoshlarimizni g'azabini keltirdi va undan tashqari vatanga bo'lgan mehrlariga putur yetkazdi deydi. Gomofobiya nima degani? Geylarni yomon ko'rish fikrini tarqatish. Geylarni yomon ko'raman men. Ularni jinoyatchi deb bilaman. Ularga eng keskin qattiq jazo qo'llanishligi tarafdoriman. Nimaga? Terrorist ular. Gelecek avlatını yok kılıçlık için ortaya çıkan cinayetçiler. Tarihte bularını yer bilen yaksan kıyan Allah Ta'ala. Allah'a da bularını tepesine Lut degen Peygamber Aleyhisselam'ı yönetken. Bular öte cirkenç adamlar. Ularını yaman koreme. Öy Huda yazar. Ben ularını yaman kılıçlıgım mı? Bu Kudret Babacan, Huda yazar. Alanama bala, kin anu yonudagi geyparas, abijinli. Bola nime deydi? Bu abrar deydi, gomofobiyani tarqati yaptı deydi. Üstümden şunaka deyip ariza yazıptı. Nime degani bu? Abrar geylerini yomon ko'radi, şu fikri tarqati yaptı. Bu noto'g'ri bu, biz geylerini yaxshi ko'ramiz degani. Biz ularını hurmat qilamiz degani. Yani Kur'an, bu Kur'an'ı götürüp dedi, Kur'an emmez, manalar tercihmesi. Götürüp, bu Kur'an'ı menge keliş tarihi var. Şeyh Muhammed Sadık, Muhammed Yusuf bergen bunu menge. Bunu bana alıp uçlap kasam içemem. Bunlar ona kamaz, buna kamaz deyipti. Huday nazar, sen bilen gepleşiş odamı zirihtir yaptı. Utta seviyen paski, yani seni aldığına düşüp çüntürüş için cüde seviye pas düşüş gereği. Senge Kur'an'ı Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf okup amel kılışın bergen mi? Yok ki mabada tüpki kırıp kalsan uşanı kursatıp kasam uçlap kasam uçuşun bergen mi? Ha, bundan artık din furuşluğu bu miydi? Din furuşluğu bu. Vakti kip koyandı no, Kur'an'ı kursatasan da ben neredeysen. Bu adamın seviyesini yani pastada izahlarda yazı yaptı. İzahlarda. Her bitti cümlede 3'te 4'teden hata var. Her cümlesi de. 90% adam bularga nisbaten kılıyetken işini notorluğuna etken aitse ularga cevap veriyordu. Cevaplarda ne deydi? Astağfurullah diyordu. Yazıp gitti bir şeydi. Astağfurullah. Ben bir manada bana şu özüden muhalifat yasavagen, yani şu seviyesiz adamlarını, Özbek halkını tepesine kime geldiği için Allah'a hamd eytemem, şükürler kılamam. Bular kep kası bile İslam'ın mı buladı? Bular vatange, vatange bugün mihrige putur yeti yaptı deydi. Yani vatange bugün mihrige putur yeti dedi böyleydi bular. Nimedir bulsa bularını vatange bugün mihrige putur yeti. Vatenge bugün mihirge putur yetse o mihirmez o. Mihirmez o. O fahşanı yenge er topkende eski eri isten çıkarışı o. Fahşada haya bu miydi o? Kana kılıp onu hayası ge putur yetedi. Kana kılıp. Yok o haya. Ondan taşkarı bu adam özünü kimliğine eti yaptı. Yani ota şarmandali hayatını adamlar ki fakir kılık borsatı yaptı. Şvetsiya'da, Şvetsiya'nın köçelerinde mitingler buladı.
Birikte misafirdan borgan do'stlarimiz aytadi, men deydi qornim och deydi, bir kuni Shvetsiyada qayerdadir miting ketyapti, odamlar yuryapti, ovqatdan berarkan miting ichida yuribman deydi, bilmagan endi ovqatlidan yedim deydi, keyin chiqib bilsam deydi u geylarni miting ekan deydi. Ularda haqiqatda shunaqa narsaga bemalol qilib qo'ygan, chunki ularni qo'llab-quvvatlashyapti. Bu mana xudoynazar miting qilganligini aytib, yani O'zbekistonga qarshi mitinglar qilganligini Shvetsiyada turib olib, men shunaqangi ishlarni qilganman, unaqangi ishlarni qilganman deydi. Shu ishlarni qilmasangiz yaxshi bo'lardi, sizga sal obro' bo'lardi xudoynazar. Bu uyaladigan ishlar. Ne çekirdiniz? Bir oyog'ingizdan go'r tortib turibdi. Go'r. Qabrga ketish ehtimoliyiz yaqin boshqalarga qaraganda tajriba o'laroq. Albatta, ajal kimga birinchi keladi bilmaymiz, lekin tajribada yosh keksalar ko'proq o'ladi. O'lim arafasida turib, geylarni qo'llab-quvvatlaymiz biz, deb ariza yozib, bir musulmonning ustidan geylarga murojaat qilasanmi? Va o'sha narsa fosh bo'lgandan keyin hamma joyda havo aylanib, 99% odam bularni haqorat qilib, qanaqa sharmanda odamsanlar, ya'ni o'zbek xalqini, o'zbek musulmonlarini qanaqa qilib sen gomofobiyani tarqatyapti deb gapirasan. Ha, Komil degani buni yonida yurgan sharafsiz. O'zi kulishidan, shapillatib qovun yeyishidan, tarvuz yeyishidan bularni madaniyati yo'qligini bilardi o'zi. Mana bu Xudoynazar videoda shimini ushlab olib orqalarida, o'sha qo'liga tuz solib turib, ovqatga tuz solyapti. Masal madaniyroq qilib aytdim. Sal chapanroq qilib aytay, Xudoynazar o'sha jiz degan ko'rsatuvda ketini ushlab, o'sha qo'lini mundoq-mundoq qilib turib, tuz solib, tuz bilan ovqatga tuz solyapti. Shunaqa odamlar bular. Abror Muxtor Ali gomofobiyani tarqatib qo'yyapti deydi. O'sha Komil degani menga keyin yozdi. Alloh ko'rib turibdi, anaqa, manaqa. Alloh ko'rib turibdi-da, biz ham bilamiz. Alloh sendan so'rasa qiyomatda nimaga Lutiylarni yomon ko'rishlik haqidagi gapirgan Abrorga qarshi Lutiylarni yaxshi ko'rish kerak deb ariza yozding, desa nima deb javob berasizlar? Oy. Nima deb javob berasizlar? Bular dinfurush birodarlar. Moment kelib qolgan paytida astag'firulloh, mashaalloh, qiyomat deyish boshlaydi. Bular dinni yashamaydi, dindan foydalanmoqchi bo'ladi. O'zining kimligini aytib kelar ekan, shunaqa deyapti. Men g'irt xoyim bo'lganman. Men hamma narsani sotganman. Oilamni ham sotganman. Hamma narsani shved pasporti uchun sotganman, deyapti. Shuni faxrlanib gapiryapti. Sotadigan narsam qolmagandan keyin o'sha eng nozik narsani so'rashganda uni ham sotdim. Keyin menga shved pasportini berishdi, deyapti. Umumiy xulosa shu. Uyaladigan narsa bu, Xudoynazar. Farzanding bordir, sendan keyin qoladigan avlodlaringga nima qoldiryapsan? Oy, sharafsiz. Nima qoldiryapsan? Assalomu alaykum. Kommentariyalar haqoratli kommentariyalar ham yozmoqdalar. Haqoratli kommentariyalar ham yozmoqdalar. Yo'q, 90% seni haqorat qilishyapti. 90%. Bitta ikkita troll o'zingni profillaring o'zingni maqtab o'tiribdi. Men aytmoqchimanki, hech bir inson o'zini ona vatanini bekordan bekorga tark etib ketmaydi. Hech bir inson o'zini ona vatanini bekordan bekorga tark etib ketmaydi. Aslida sotmaydi demoqchi. Bu sotganki vatanini. Vatanini sotganini bekordan bekorga sotmaydi, deyapti. Hech bitta fohisha bekordan bekorga fohishalik qilmaydi. Bir xil maqomdasan sen. Yoki muhojiratga yuz tutmaydi.
5 milyondan ortiq aholini ba'zi birgina hammasini emas, ba'zi bir haligi insonlar og'zini ochib yoki biron bir qarshilik ko'rsatilmagan davrda meni O'zbekistonda ham men shunaqa ishlarni qilganman deb qilgan mitingini qo'yib beryapti. Karimovni oldida bu menga bizga tegishli emas bu gaplar. O'zi muxolifat ekan, muxolifatini qilib yuraversin. Qancha kundirki mana shu muxolifatlar bor ekan, iqtidordagi siyosiy partiya kuchli bo'lib boraveradi. Chunki iqtidorning kuchayishiga siyosiy partiyalarning muxoliflarining saviyasizligi sabab bo'ladi. Bular o'ta saviyasiz odamlar. O'shaning uchun O'zbekistondagi siyosiy iqtidori ishi besh. Seni Domla deb biluvchilarga qora qilmoqchi emasman. Bola qilyapti. Abror, men oldin ham aytganman, sen har xil bo'lar bo'lmas narsa bilan Abdur Muxtori degani o'zicha nimalar qilyapti. Abror, men ikkinchi bir masala eshitamiz. Ya'ni bir necha kundirki bizni bergan radiyamizga har xil bo'lar bo'lmas narsa bilan Abdur Muxtori degani o'zicha nimalar qilyapti. Jumlani qaranglar. Ikkinchi masala, bizni bergan raddiyamizga Abror Muxtori degan anaqa bo'lar bo'lmas narsalar bilan anaqa manaqa qilyapti. Jumlani qaranglar. Jumlani ahvolini qaranglar. Savodni qaranglar. Birinchidan, nima raddiya berdinglar menga, xudoy nazar? Nima raddiya berdinglar? Nima u raddiya? Raddiyada ilmiy vazn bo'ladi. Raddiyani tagida ilm bo'ladi. Sizlarniki abror gomofobiyani tarqatyapti deb elchixonalarga ariza berishdan boshqa nima qildinglar? Hizbi tahrir haqida gapirgan gapimni Shvetsiyadagi 10 ming aholini gapiryapti deb yolg'on informatsiya tarqatyapsizlar. Sizlarni kutib o'tiribman, qachon gaplashamiz? Xudoy nazar? Yuzma-yuz qachon gaplashamiz? O'zingcha video qilib, ya'ni nimanidir isbotlamoqchi bo'lyapsan? Izohlarda basharanga loy chaplab qo'yishyapti. O'zingni gapingdan, o'zingni loy axlat gapingni basharanga chaplab qo'yishyapti. Gaplasha olmaysan-ki. Kir erkin e'tiqod degan guruh bor. Kir Abbos degan bola bor, o'tta adminlar bor. Ayt, falon chislada men suhbatlashaman mana shu masalalarda yuzma-yuz. Degin, kir. Ali seni yoningda yurgan galiboy parvar, ya'ni galiboylarni sevarkan. Komilga aytsam, meni bloklab qochib ketdi. Seni aqling yetadimi? Kir. U joyda sansiramayman seni. Sizlashib, chiroyli muomala qilaman. Raddiya bersak, Abror turli anaqa bo'mag'ur narsalar bilan anaqa manaqa qilyapti. Yo, Abror turli bo'mag'ur emas, ilmiy asoslarni keltirib beryapti. Ilmiy asoslarni. Va sallar sakrayapsan, sallarga aytyapti, meni sallar bilan ishim yo'q, Hizb haqida gapirdim men. Hizbut Tahrir jinoiy guruh. Bu jinoiy guruh O'zbekistonda taqiqlangan. Bularning zararini ta'mi og'zimizdan ketgani yo'q. Xalqimizga bergan zararini hali zahasi og'rig'i ketgani yo'q. Yana qaytadan bularni bu zarar berishligini istamaymiz biz, deyapman. O'zingni tiqishtiryapsan, kallangni tiqib kelib turib, 10 mingta Shvetsiyada yurgan muhojirlarni so'kdi, galiboy dedi, deyapsan. Yolg'on gapiryapsan u. Xo'p. Abror, men oldin ham aytganman, senga yana ham takrorlab aytaman, haqorat qilmoqchi emasman. Yoki hozir qo'llovchi, ya'ni o'zlaricha seni Domla deb biluvchilarga maslahatim shu. Oxiratda o'zingiz uchun nima desam bo'ladi, azob yaratmang. Ya'ni dinfurushlik. Qo'lga tushib qolyapti, galiboylarni sevish kerak, galiboylarni yomon ko'rganlarga qarshimiz biz. Abror galiboylarni yomon ko'rar ekan deb ariza yozdi. Bu ariza bilan basharasini ochdi, Qur'onni olib qasam ichganini, qasamini buzdi. Galiboylarni yaxshi ko'rar ekan.
endi gap topolmasdan nima deyapti? Oxiratda o'zingizlarga azob yaratmanglar. Ana din furushlik. Din furushlik shunaqa bo'ladi. Qo'lga tushib, mana shunaqangi problemaga kirib qolganda oxirat esiga tushib qoladi. Ey, ariza yozayotganingda oxirat esingda yo'qmidi? Seni peshonangga tamg'a bo'ldi endi, xudoy nazar, o'lguningcha. O'lganingdan keyin avlodlaring to'g'ri seni esdan chiqarib olguncha seni galiboy parvar ekanliging basharangda turadi. Shu galiboylarni yaxshi ko'ramiz deb ariza yozsang, arizang vazinlik bo'ladi deb o'yladingmi? Ey, ishing bitguncha eshakni tog'a dema. Ha, arig'dan o'tguncha eshakni tog'a dema deydi bizni turk ota so'zimizda. Balki ishing bitmay qolar, lekin eshak seni tog'ang bo'lib qoladi. Bu tamg'a bo'lib qoladi senga. Ishing bitmadi. Men endi hozir harakat qilib turibman. Sutlashmoqchimisan men bilan? Kutib tur. Lekin eshagini tog'a deganing qolib ketdi. Endi hozir oxirat eslariga tushib qopti. Oxiratdagi o'zingizni azobga qo'ymang. Sen oxiratda egasimisan? Sen azoblaysanmi bizni oxiratda? Ha? Sitak. Oxiratda o'zingiz uchun savolga javob bera olmaydigan holatga kelib qolmang. Ya'ni bir narsani anglamasangiz haqorat qilmang insonni. Bir narsani anglamasangiz savolga javob bera olmay qoladigan ishni qilmang deyapti. Qana qilib savolga javob berasan? Xudoy nazar, qiyomatda Alloh seni tirildiradi. Tavba qilsang-ku bir gap. Hozir tavba qilib chiqib turib do'stlar, xijolat qildim, uyaldim endi. Uzr, galiboylarni sevish kerak, galiboyni yomon ko'rgan odamlarni qo'llash kerak. Qo'llamaslik kerak degan gaplarimga uzr desang, Alloh tavbangni qabul qiladi. Tavbani men emas, Alloh qabul qiladi. Lekin o'lib ketsang-chi shu holda, qanaqa qilib javob berasan? Galiboylarga qarshi gapirgan Abror jinoiy faoliyat qilyapti deb ariza yozding ustimdan. Endi bu yerda oxirat esga tushib qoldi. Va aytib qo'yay do'stlar, izohlarda men haqimda gapirayotgani uchun unga qarshi gapirgan, haqorat qilgan, o'ta yomon so'zlar bilan gapirgan odamlarni birortasini qo'llab-quvvatlamayman men. Men yoz demayman, demaganman. Bularni izohiga yozib trolling qilinglar demaganman. Hamma o'ziga javob beradi. Lekin xalqni ko'zi ochiq-ku, ko'rib turibdi buni qilayotgan ishini noto'g'riligini aytyapti. Natijada bu nima deyapti? Bularni Abror jo'natgan menga deyapti. Demak, bularda shunaqangi makram bor. O'zini izohiga o'zi maqtab yozyapti-yu, bir xil. Bu ijtimoiy tarmoqdan ham foydalanish yaxshi bilmay shekilli. O'ziga o'zi yozyapti-yu, maqtovi. Biz meni ham shunaqa deb o'ylaydi. Menga ehtiyojim yo'qki, yakka qolsam ham men ketaveraman. Nuhning kemasiga yakka chiqish kerak bo'lsa chiqaveraman men. Qolganlar chiqmasa qolganlar bu yoqda qoldi-ku deb to'fonga tushib ketmayman. Men hech biringizni haqorat qilmoqchi emasman. Kommentariy yozadiganlar. Men ochiqcha sizning ko'zingizni ochib ko'rsatmoqchiman, xolos. Abrorning yuziga oyna tutsam, bunday qilib, bu oyna sizning yuzingizga aksini bersa, buning uchun men aybdor emasman. Nima oyna tutdingiz menga, xudoy nazar qul? Nima oyna tutdingiz? Ajib bu odamlar bor-u. O'sha qalb buzilsa, istig'fordan uzoq bo'lsa, din furushlik qilsa, iymonini, e'tiqodini, millatini sotsa, Alloh taolo qalbini qulflaydi. Qalbi qulflangandan keyin behayolikni qahramonlik deb o'ylay boshlaydi. Zinoni birovni ko'nglini ko'tarish deb o'ylaydi. Nimaiki rasvogarchilik bo'lsa, buni inson huquqlari deb talqin qiladi. Shunaqa bo'lib qolgan bu odamlar. Menga nima oyna tutdi-ki, tutdi-ki bu odam? Faqatgina hozirki mana bu men qo'yadigan videolar haqida bir ozgina videolar gapirsin. Qo'ying, men gapirmay videolar gapirsin. Bu Abror,
seni şogirdlaring, ya'ni sen fabrika qilib olgan shogirdlaring. Sen videolar gapirsin, Abror, bu videodagi odamlar seni shogirdlaring deydi. Videoda O'zbekistonda zino qilgan, LGBTga aloqador bo'lgan odamlarni videosi endi. Mutlaqo bizga yaqinimizga yo'lamagan odamlar. Qaysidir sohani ichida, kimmidir masjidga borgan, qaysidir jamoada yurgan, lekin shunaqangi iflos bo'lganligi uchun Alloh taolo uni dunyoga sharmanda qilgan. Shularni videosini olib turib, mana Abror, sizning shogirdlaring deydi. Saviya aytyapmizmi? Saviya shunaqangi tushkun bo'lsa, cho'kayotgan paytida cho'pga ham yopishib bo'laveradi. Cho'kib ketyapti-yu bular. Yana bitta ajoyib gapi bor buni. Hozir qani? Bular haqida menimcha juda yaxshi bilasan. Senga ma'lum narsa. Shuning uchun bizni Shvetsiyada turganlarni ayblama. Avvalambor dunyo aybigan menimcha. Uning uchun bizni ayblama. Insonlarni ham ayblama. Shunaqangi bir iflosli videosini qo'yib, ana sizlarda bor-ku, ha, bizni ayblama. Biz ham shunaqamiz. Lekin sizlarda ham bor bunaqa narsa deyapti. Soddaroq qilib aytaymi? Bir xotin eriga xiyonat qilsa, qo'lga tushsa, nimaga xiyonat qilding desa, o'zingiz ham yozishgansizki beganalar bilan desa. Uni qilgan xiyonati oqlanadimi shunda? Bu mug'olata, birodarlar, mug'olata. O'zingchi, o'zingchi deb bir odam jinoyatini oqlashga urinish bu. Va menga mutlaqo aloqasi yo'q. U videolar tarqab bo'lgan, kim qo'ygan, qanaqa qilgan, ular qanaqa iflos, jirkanch odamlar ekanligini biz doim gapirib kelganmiz ularga. Eski, ya'ni hech qanaqangi yemagan narsani qo'yib qo'yib, Abror, sening shogirding deyapti. Bunaqa desang, sen meni o'g'limsan unda. Sen meni o'g'lim bo'lasanmi shunda? Yo, papani boyfriendi bo'lasanmi? Har qanaqa gapni gapirsang, u hujjat bo'lib qolavermaydi-ki. Yana bitta ajoyib gapi bor edi, o'tib ketib qoldi. Men siyosatda chiqib ketdim deb aytgandim, afsuski ba'zi bir sabablar bilan kirib kelishga majburman. Sababi ko'ryapman, ahvol qanchalik yomonlashib, Abrorga o'xshaganlar insonlarni manni qurt qilib qo'yganligini ko'ryapman. Jumlalarni qaranglar. Siyosatdan chiqib ketganligini aytgan ekan, keyin qarasa majbur ekan qaytib kelishga. Kim majburladi ekan? Kimdir zo'rlagan buni. Yo ikkala ko'zingni o'yib olaman, yoki nomusingga putur yetkazamiz degan bunga. Desa bu tanlagan bittasini. Ko'ziga yaxshilab qaranglar, ko'zi butun buni. Demak, narigini tanlagan bu. O'shaning uchun qaytib kelgan. Buni qahramonlik qilib ko'rsatyapti bizga, bizning millatga. Abror, qarasam Abror hammani manqurt qilib qo'yibdi deydi. Ey, unaqa u juda katta qobiliyat. Ya'ni butun bir millatni manqurtlashtirish bu juda katta qobiliyat, kuch talab qiladi. SSR 70 yil katta siyosat bilan butun millatni manqurtlashtirishga harakat qildi. Erishdi, senga o'xshagan 3-4 ta hebbimlarni chiqardi, lekin kuchi yetmadi baribir. Ey, xalqni ustidan sen haqorat qilyapsan. Senga qarshi bo'lsa hammasi Abrorni shogirdi degani emas. Abror shu xalqni ichidagi bir samimiy inson. Xalq bilan birga yashayapti. Dardi bilan, g'ami bilan, quvonchi bilan birga. Va Abrorni bu samimiy aytgan gaplariga, ilmiy asoslariga to'g'ri aytyapti desa, Abrorni shogirdi, manqurtlashgan odam bo'lib qolmaydi u. Buni o'zini erkin fikri bor. Menga qarshi gapiradi kerak bo'lsa, xato gapirsam. Shuni ko'ribdilar, lekin qaytib kelibdilar. Yo'q. Sendan yo ikkita ko'zingni o'yib olamiz, yoki nomusingga putur yetkazamiz. Siyosatga qaytasan degan.
Degen de karasa közü bütün bunu. Demek yani ikincini tanlagan. Bu şeyin kayıt kıygen. Ben hazır ki koyadigen video belki sizlerin kimdir közünü açsa, uylak kursa makullar bolardı bu ileyim. Yine bir var sizlerden iltimas kılaman. Hakaretli sözünü sizlerden göre köprak bilemem. Çünkü ben sizlerden göre köprak cümlelerini tuzu çıkarıyorlar. Hakaret kılmıyorlar. Hakaretli sizlerden göre köprak bilemem. Çünkü ben köprak köyüne girdikken ben. Bir adam köprak köyüne girdişlik misalını kildirerekken senden göre tecrübem köprak, yakşilikini köprak kurdum, yamanlıktan köprak saklandım diyen işletedi bunu. Men haqoratni ko'proq bilaman, chunki ko'proq kuylar yurtganman deydi. Ishton yurtmaysanmi? Haqoratga misol keltirasanmi shuni? Qanaqa saviyadagi odamsan? Zerikib ketdim seni suhbatingni odamlarga sharhlab beraman deb. Mashhur bo'lmoqchimining? Mana Abror Muxtor Ali bilan gaplashgan mashhur bo'ladi. Shunaqa mashhur bo'ladiki, bo'ldi, bu tamg'ani umringni oxirigacha esdan chiqara olmaysan. Senge aytib qo'ya, bitta chiqadigan yo'l bor. Nima? Tavba. Istig'for. Allohga tavba qilasan, istig'for aytasan, bo'ldi, bu ishlaringni xato ekanligini bo'yningga olasan, qaytib bu ishlarga yurmayman deysan, keyin nomusingni poklab ketishing mumkin. Bo'lmasa ketding shu bilan. Biz hayotimizda ko'rdik-da senga o'xshaganlarni ko'pini. Ya'ni to'g'ri yo'lga qaysarlik qilgan odam o'zi kuyadi. Allohning qonuniyati insondan o'sha qonunga moslashishni talab qiladi. Ko'chada 60 gradus issiq bo'lsa, issiq. Sen, men issiqqa chidamliman deb, paltoni kiyib, telpagini kiyib olib, maxsalarni kiyib ko'chaga chiqsang, 15 minutda pachaging chiqib qoladi. Allohning quyoshi bilan qonuniyati bilan qasma-qasga qaysarlik qilib bahs qilmoqchi bo'lsang, o'zingga qiyin bo'ladi. Borgan sari botib borasan, aytib qo'yay. Yana bu suhbatga balki aqling yetsa javob berishga harakat qilarsan, lekin u javobiga ham seni botqoqqa botqizib yuboraveradi. Borgan sari botasan, botgan sari yana raddiya beraman deb o'ylayverasan. Nimaga? Teskari yo'ldasan. Teskari yo'ldasan. To'g'ri yo'lga o'tsang, birodarimizsan. Gap qaraylar. İyi köçede yürüyen ben. Allah'a şükür 24 yıldan beri çet ilde yürüyen. Sizler bir Özbekistan'daki hakaretli sözlerini yürüyen bulsaydılar. Ben 28-29 devlette yürüp şu devletlerin hakaretli sözlerini yürüyen ben. Sabiyanı karaylar. Sizler bitti Özbekistan'daki hakaretli sözlerini yürüyen bulsaydılar. 28'de devletteki hakaretli sözlerini yürüyen ben deydi. Boshqa narsa o'rgansangiz bo'lmasmidi? Xudoy nazar qul. Sal madaniy so'zlarni o'rgansangiz, bir kitob o'qisangiz, ularni ilmidan foydalansangiz bo'lmasmi? 28 ta davlatni haqoratli so'zlarni o'rgangan ekanlar. Nima deyotganingni bilasanmi, bechora? Gapingni ma'nosi nimaga borayotganini. Fahmlaysanmi, turklarda gap bor. Ne dediğini kulağın duyuyor mu deydi. Aytayotgan gapingni qulog'ing eshityaptimi? 28-dagi davlatdagi haqoratli so'zlarni o'rganganman. Eshitdinglar gap ahvolini? O'zbekistondagi haqoratli so'zlarni o'rgangan bo'lsangizlar, mana 28-29 davlatda yurib, shu davlatlarning haqoratli so'zlarini o'rganganman. Bu bilan sizni kamsitmoqchi emasman. Ko'ryapsizmi? Men yuqorida aytdim sizlarga. Bir odamni Alloh taolo qalbini kir botqoq bilan quplab qo'ysa, uyaladigan narsani gapirib faxrlanadi. Bu aytayaptiki, men 28 ta davlatda haqoratsiz so'zlarni o'rganganman, bu bilan sizlarni kamsitmoqchi emasman, deyapti. Ya'ni kamroq haqoratni bilgan odam kamsitilgan his qilishi mumkin ekan o'zini. Ko'proq haqoratni bilgan odam bu ko'psitilgan ekan, ya'ni u balantroq turar ekan, bu kallani qaraylar. Aqlni ya'ni
toshib ketganligidan burnidan chiqib ketyapti pishqirib. Kamsitmoqchi bo'lsak, sizlar kam haqorat qilasizlar. Men 28 ta davlatning haqoratlarini yodlaganman. Sizlarni bu bilan kamsitmoqchi emasman. Qaraylar, muxolif shular. Siyosiy partiyasi bor mana shularni. Yana bir bor, haqoratli so'z ishlatmasdan yozadigan bo'lsangiz, yozing, har qanday savolingizga javob berishga tayyorman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmatullohu. Rahmatullohu. Salom ham bilmaydi bular. Din mana shunaqa paytda kerak bo'ladi bularga. Jumlani xohlaganini tuzadi, oxirida assalomu alaykum, rahmatullohu, barakotuh deb qo'ysa bo'ldi. Oxirida salom bilan tugatdilar. Din purush. Undan keyin gey ikkita qo'lga tushib yolong'ochlatib qolgan videoni qo'yib qo'yibdi. Yoshingga, boshingga uyalmaysanmi? Behayo. Bu oxirida gapi Liboy savolga javob beraman deyapti. Shuni lichkasini topsanglar, erkin e'tiqod degan guruhimiz bor bizni. Tashlanglar, kesin gaplashaylik qani. Gaplashaylikchi. Izohlarini o'qisangiz, izohlarini. Hayron qolasiz. Saviya 0, hech narsasi yo'q, kalla va joyda emas. Xulosatul kalom birodarlar, istig'for haqida gap boshlagan edik. Istig'fordan uzoq odamlarni, istig'forni mohiyatini anglamagan, istig'forning rukunlarini tushunmagan odamlarning ahvolini ko'rsatish uchun misol keltirdim ben. Mana shu odamlarda istig'for tushunchasi yo'q. Istig'for til bilan astag'firulloh deb qo'ysa, shu bilan bo'ldi, gunoh kechirildi deb o'ylaydi. Istig'forning shartlari bor birodarlar. Xatoni e'tirof qilasiz. Birinchi, ha, xato bu deysiz. Men nafsimga ergashdim deysiz. Shahvatim, g'azabim sababli qildim buni deysiz. Bu e'tirof bu. Sog'lom e'tirofdan keyin o'sha qilingan ish bandaning haqqiga aloqador bo'lsa, bandadan uzr so'raysiz. Uni haqqini berasiz, pulini yegan bo'lsangiz qaytarasiz. Obro'siga tajovuz qilgan bo'lsangiz uzr deysiz. Ikkinchi sharti bu. Agar bandaga aloqador bo'lmasa, unaqa narsalar, demak, o'sha gunohni e'tirof qilgandan keyin orqasidan o'sha gunohni qaytib qilmaslikka ahd berasiz. Uchinchisi, keyin astag'firullohni tilingizdan tushirmaysiz. Mana shu shartlar topilgandagina istig'forning haqlari, hadlari ado qilingan bo'ladi. Ana undan keyin sizni gapingizni gap deb eshitsa bo'ladi. Bo'lmasa astag'firulloh deb qo'yib, gomofobiyani tarqatyapti bu desa, uni astag'firullohsiz qayoqqa boradi? Payg'ambar alayhissalotu vassalom Imom Muslimda qilingan rivoyatda aytadilar. Bir odam cho'lda safar qilib keldi. Boshlari to'zilgan, chang bosgan, qo'lini ko'taradi. Ya Rob, ya Rob, ey Parvardigoro, menga falon narsa ber deb duo qiladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki, malbasuhu harom, mashrabuhu harom, ma'kaluhu harom, fa anna yustajaba lahu deydilar. Yegani harom, ichgani harom, kiygani harom. Qanaqasiga ijobat bo'lsin buning duosi? Duoni ijobat bo'lishligida yemoq, ichmoq, kiymoq kabi narsalarni haloldan bo'lishligi shart. Qilayotgan amalingiz to'g'ri bo'lsa, keyin duo ijobat bo'ladi. Galiboylarga yalinib, "Voy, sizlarni abror so'kiyapti. Unga qarshi BMTga boraylik, yozaylik ustidan ariza desangiz u, endi siz nima duo qilsangiz ijobat bo'larkin?" Fa anna yustajaba lahu. Rasulullohning hadislari bu. Alloh taolo barchalarimizga bu xalqimizni iffati, bu xalqimizni tarixdan kelayotgan qadriyatlarini saqlab, kelajak avlodga buni butun yetkazib borishligimizda o'zi yordamchimiz bo'lsin. Do'stlar, ishimiz ko'p. Dushmanimiz mana shunga o'xshagan odamlar. Bularga qarshi biz aytganmiz har doim, to'dalanib kellaring. Butun dunyo bo'lib qarshi chiqlaring,
biz Allohga bo'lgan iymonimiz bilan qarshingda turaveramiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuga aytgan ekanlarki, butun dunyo senga qarshi zarar yetkazmoqchi bo'lsa, Allohning qadaridan ortig'ini yetkaza olmaydi. Butun dunyo birlashib senga yaxshilik qilmoqchi, yordam bermoqchi bo'lsa, Alloh xohlaganidan ortiq yordam bera olmaydi. Biz qadarga shu darajada iymon keltirganmiz. Bizni e'tiqodimiz tog'ga o'xshaydi. Senga o'xshagan 3-4 ta shamolni ya'ni bizga ta'siri ustimizdagi changni ketkazadi xolos. Tog'dek turaveramiz biz. Bu ishing bilan faqat va faqat haq yo'lni, ya'ni kuchini e'tirof qilyapsan xolos. O'zingni peshonangga ya'ni bizni gomofobiya deyapsan-u, sen gomoxub bo'lding endi. Gomoxubiya. Gomolarga muhabbat degan odam ekansizlar. Farzandlaring agar nomusli bo'lsa, seni otalikdan rad qiladi. Nomusli bo'lsa, iymonli bo'lsa, seni kepatanga ketgan bo'lsa, senga ergashib ketgan bo'lsa, inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Tuzalmaysanlar. Xo'p. Tashir o'qib beray endi oxirida, ha? Nima deysizlar? Sher o'qib bera qolay do'stlar. Ko'p sherlarni o'qib berganmiz. Ha, ko'pchilik anaqana aytibdi. Chotki TV'da suhbatimiz bo'ldi, 2 soatdan oshiq bo'pti. Ko'rish tavsiya qilaman. Biroz erkinroq, shaxshaqroq qilmoqchi bo'ldik suhbatni. Xo'p. Nasihat bir paytlar o'qigan ekanman, yana o'qib beraman hozirgi holatga. Do'stlarimizga, millatdoshlarimizga, farzandlarimizga nasihat. Diqqat qil, atrofda shaqol qaynaydi. Har tarafga qadam otma o'g'ilcham. Maqsadsiz bolalar TikTok o'ynaydi. Ularning ortidan ketma o'g'ilcham. Ayrimlar shaytoniy fikrga dohil. Ilimsiz, shuursiz, hamda g'it johil. Dushman xizmatiga bag'oyat axil. Yolg'on luqmalarni yutma o'g'ilcham. Sahar tur, asosiy ishga kech qolma. Iymonga foyda ol, boshqasin olma. Haq yo'lda sobit tur, charchama, tolma. Adashgan etagin tutma o'g'ilcham. Halol kasb qilgunu, yotib olib yema. Sog'liq, yoshlik mendan hech ketmas, dema. Unutma, kutmoqda jiddiy mahkama. Pushaymon zahrini totma o'g'ilcham. Yurtim avlodlari sendan kuch olsin. Yiqilsa yotmasin, tursin, tur olsin. Mardliging ko'rganda nomard uyalsin. Hech qachon do'stingni sotma o'g'ilcham. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.